do'stlar, hurmatli mehmonlar, barchangizda diqqatingiz e'tiboriga barcha ota-onalar mas'uliyatiga qaratilgan holda iltimos farzandlaringizni o'z yonlaringizga olib, davra tartibligini saqlashingizni so'ragan bo'lar edik. Ana endi davramizni to'yimizda eng ajoyib lahzasiga yetib keldik degan umiddamiz. Hali buraqasi bo'lmagan kuyov to'ramizning eng yaqin do'sti Fazliddinjon Mezurabjonga yaqin do'stiga o'zining jonli ovozi bilan bitta ashula tariqasida Mezurabjonni to'yi bilan tabriklab qoladi. Men mikrofonni olib borib beray olasiz. Yeah, I'm gonna join the tournament. I'm gonna join the tournament.